Esselamu Aleyküm. Aleyküm Esselam. Oh, işte ama. Aleyküm Esselam. Esselamu Aleyküm, Aleyküm Esselam. Yaşı mısın? Vecir dobre. Doğu şükür yaşı mı? Rahmet sunarım. Salam. Aleyküm Esselam. Musa normal nefsi var aleyküm aleyküm. Hayırlı geç, hayırlı geç. Aleyküm. Ahmet kişi ona ismen daha iş onam. Esselamu aleyküm, aleyküm selam. O iş ona diyor onlar sana sözü bağlı. İş günü başlandı. Privet, privet. Oldum ben, Samarkand'dayım. Sağ olun. Allah kutsuyum size. Sizinle diyen assalamu aleyküm aleyküm assalam. Ve aleyküm assalam. Ve aleyküm assalam. Kitabı insanlayayım kime diyor. Bilmem ne kime diyor. 100 faiz cihana tırgın. Telefon kılın. Hayat ki. Bülü kaytarın size taşı verin. Kim kitap benim Allah sorkası da. Bir iki günden ki. Assalamu aleyküm aleyküm assalam. Nutak lan. Sağ olun. Kamet lanı uçuruşta olma plus koyu var ile izabrajeni akşama bratsiyumuz ki okuşun çilene salam. Oy ki okuşun kay o salam aleyküm asalam aleyküm. Toşken geldiniz mi? Hazır şey var. Sivodnyam da mı? Yertek toşken de bana. Hayan tuk etken siz okuş hakkında soru yapıp durgan bu siz. Namengen Devlet Üniversitesi. Plus koyu var ile. Abror privet. Yavda mangan yertek kursi bula. Oldu rahmet. Tak. Assalamu aleyküm. Hamma ge yaxshi misle. Suyum sile. Hayırlı geç. Tak. Nu. Of prinsipi. Kitap bilen. Hamanız halim oldu. Doğru şükür benimce. Kim gedir yeti varmayan bu se. Poçtani bittik tersip gelir. Bugün buluşum bu konu. Toshkent viloyatida bir yozganlar Chirchiqqa ketibdi ko'piga Toshkent shahriga emas boshqa bo'lgan u bo'lgan bu bo'lgan to'g'risi mani pochtadan juda bir ko'nglanib qolib ketdi kadrlar yetishmovchiligi katta ekan. Juda ham ko'p xatoliklar bo'ldi, boshqa bo'ldi. Endi ko'ramiz endi. Bilmadim. Yana bitta xatoimiz bo'ldi. Shu shunda qanday nima deb bo'lgani, yana bitta xatoimiz bo'ldi bizi. Ichiga ism yozganim xato bo'lgan ekan o'zi aslida. Chunki birinchidan yozish ko'p vaqt oldi. Ikkinchidan yozganimdan keyin ular nakladnoy chiqarishgandan keyin har bitta kitob ichini ochib shu ismni topib keyin shu ismni shu nakladnoy bilan birga shu xullas kalom agar ism yozilmagan bo'lganda misol uchun faqat qo'l qo'yilgan bo'lganda просто так hamma kitoblarni tiqib tiqib jo'natilardi. Ba'zi bo'lsa nakladnoy ustidagi ism bilan boradigan adres bilan ichidagi yozilgan ism bir-biriga to'g'ri kelish kerak bo'lgan hisobiga keyin mani xatim chiroyli emasligini hisobiga ancha qidiruv ishlari bo'ldi. Pochtani o'zida shu kitob 100% jo'nab ketgan, kimgadir yetib bormagan bo'lishi mumkin. Shu Xudoga shukr. Tak, men nima haqda gapirmoqchi edim ozgina. Mantiq haqida. Bizda tendensiya bo'lyapti, menga yoqmayapti bu narsa. O'z yopiq profil qilib olgan edim bir orada. Profili tozalash niyatim bor edi. Chunki o'shanda men ko'rdim hayot misol uchun profilini boshqa bittikdi profilni juda bir ko'p kerak emas odamlar juda ham ko'p odamlar bor provokatsionni turli xil hozir bir minut turli xil jinnicha postlar qo'ygani bilan boshqa narsa qo'ygani bilan o'sha 50% o'sha postlarni yoqtirmaydigan u postlar bilan qanaqadir fikri kelishmaydigan odamlar shu yerda o'tirib bari hamma narsani kuzatib boryapti. Nimaga kuzatishyapti? Вообще догонять qila olmayman bu narsani. Manimcha mani aqlim yetmaydi bunaqa narsalarga. Nima uchun bu narsani kuzatish kerak? Menga yoqmaydigan narsani men misol uchun hech qachon kuzatmayman. Xayolim bir chekkasidan ham o'tmaydi kuzatish. Menga umuman qizig'i yo'q, vaqtim ham yo'q bunaqa narsaga. Shu keyin qarasam hozir o'sha
odam sekin sekin ko'paygan sari qo'yilgan postlar, tagiga yozilgan narsalar, gapni ma'nosi, между строк degan tushuncha bor. Agar sizlar o'qigan bo'lsanglar, Taleb Nikolas Nassimning kitobida bitta zo'r misol bor shu narsaga. Google va Zoogle degan mantiqiy bitta topishmoq bor. Google'lar va Zoogle'lar. Qanaqa ma'no bor bag'da, mana shu gaplarda hech qanaqa ma'nosi tarjimasi ham bo'lmasligi mumkin. Lekin sizlarga bitta mantiqiy topishmoq. Juda ham ajoyib narsa, o'ylab ko'ringlar. Odamlar bir-biriga o'xshash narsani bir xil deb o'rashar ekan hozirgi kunda. Bu manimcha ta'lim sistemasini yana bitta oqsoqlanishi, chunki biz bilimdan o'rganamiz, lekin mantiqiy fikrlash, analiz qilish, umuman chuqur o'ylash yo'q bunaqa narsani. O'rganmaganmiz, tamom. Eng qizig'i, men ko'p aytaman bu narsa haqida, yurish o'rganarkanmiz, gapirish o'rganarkanmiz, o'zimiz tutish o'rganarkanmiz, hamma fundamental narsalarni o'rganarkanmizu, lekin fikrlash o'rganishimiz shart emas ekan, biz o'zimizdan o'zimiz yaxshi bilib qolarkanmiz, shu fikrlash o'rganarkanmiz. Yo'q, bu xato. Fikrlash ham o'rganish kerak. Fikrlash ham qunt bilan bir necha yillik vaqt sarflash mumkin bu narsaga. Может, bir necha 10 yillik vaqt sarflamam, odam to'g'ri fikrlamasligi mumkin. Bu tabiiy narsa. Lekin ba'zi bitta katta xato bor. Agar odam yurishni bilmasa, misol uchun, o'zi ham biladi, yurishni bilmayman deydi, chunki ko'zga tashlanadi. Agar odam birorta tilda gapirishni bilmasa, bu narsa ham shuna ko'zga tashlanadi. Lekin inson fikrlashni bilmasa, u hech qachon bila olmaydi shu fikrlashni noto'g'riligini. Juda ham qiyin masala bu. Ya'ni inson o'zini o'zini analiz qila olmasa, o'zini o'zi o'zi fikrlay olmasa, o'zi qanday topadi o'zini aybini, o'zida bor narsani. Topish iloji yo'q. Shuni hisobiga ko'zga ko'rinmaydi. 100 ta odamdan nimadir so'raydigan bo'lsangiz, 100 tasi 100 xil gap gapiradi. Bitta holat haqida. U holatda eng qizig'i ma'nosi bitta bo'lishi mumkin. Tasavvur qiling, bitta holatda ma'nosi bir donagina bo'lsa, 100 ta odam 100 xil fikr gapirsa, agar shu 100 ta odamdan birortasi haq bo'lsa, bu degani qolgan 99 tasi nohaq. Agar fikrlari har xil bo'lsa. Lekin shu haq nohaqligini qanday qilib topsa bo'ladi? Ko'p hollarda bilimsizlik emas bu. Yo'q. Bu bilimi ko'p, bilimi kamlikka borib taqalmaydi menimcha. O'zi aslini olganda prosta dangasalik, fikrlash dangasalik. Misol uchun, agar siz qanaqadir post tushunib ko'rsangiz, qayerdadir internetda, xoh bo'lsin bu YouTube bo'lsin, xoh Instagram bo'lsin, xoh boshqa narsa bo'lsin, farqi odamlarda qanaqa bo'ladi ko'pincha, ko'p holatda bunaqa, tam 100% holatda emas. Shuni ko'rdingizda, сразу birinchi kallangizga kelgan birinchi fikrni yozasiz. Yoqmadim post ketdi, tasa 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 tasa, yanasi qolmaydi, otasi qolmaydi, hali kim qolmaydi, so'kib so'kib tashlaysizlar. Kamdan kam odam to'xtaydi, o'ylaydi, to'xtab turadi deydi. Nima ma'no bor ekan bu postdagi? Может, bu gap kimdir gapidir, может, bu figuralni gapdir. Figuralni gap degani majoziy ma'nosi bor bo'lishi mumkin. Ko'za kunda sinadi, kunda qisqasi tushundinglar. Kunda sinmaydi, kunda sinadi degan gap bor-ku. Misol uchun, hozir ko'za haqida gap ketmayapti-ku, to'g'rimi? To'g'ridan to'g'ri, ana ko'zalar haqida yoki kosalar haqida gap ketyapti deb o'ylamang. Siz tushunasiz, chunki buni majoziy ma'nosi nimadir har nimadir bo'lib qolishi mumkin. Jarayonda yoki misol uchun hech narsa qilmaydi, men 10 yildan beri shopir bo'lib yuribman, shinamni almashtirmay yuribman deganda shu gap gapiriladi. Mabodo birorsa bo'lib qolishi mumkin, og'a qarab yurgin shu narsaga degandiki, ba'zi majoziy ma'no bor. Yoki ko'z qo'rqoq qo'l botir degani, ko'zingiz qo'rqoqligi nimadandir qo'rqadi yo'q, ya'ni majoziy ma'noni tushunish degan narsani o'zi qolmayapti, yo'q bo'lib ketgan taktiki bilan. Nima sabab, xudo biladi, bilmadim. Videolar qisqalashgan, odamlar ko'pincha qanaqadir muzonchiklarga qo'yilgan, oddiy o'ylash fikrlash kerak emas, videolarni ko'rib, kuzatib, yaxshi ko'rib, eng qizig'i tendensiya juda ham ajoyib. Misol uchun, men self branding degan tushuncha bor. Men bilasizlar, podpiska bo'lgan odamlarimga, hayotga podpiska bo'lganman. Tam pul maktabiga podpiska bo'lganman, hatto pul maktabini ham jek kuzatmayman o'zasini. Russell Brunsonga podpiska bo'lganman. Keyin undan tashqari kuzatadigan insonlarim bor. Misol uchun, tak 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 tak. Zametkin deyman, Tony Robbins kuzataman. Net. Kuzatadigan odamlarimdan yana bittasi bor, hozir aytaman, men sizlarga tavsiya qilaman. Просто русча
kim doğru çözüyor çözmediğim bir soru azgına kıynalışı ne mümkün. Dak, türlü kıl neyli fizyolojik misal üçün Michio Kaku diye adam tanısıyla kere. California Üniversitesi'nde bu fizik astrolog, fantastik, fantastik fizik diye kitap var. Özbek dili gibi tercüme kılınca. Cüdeyim zor kitap, ali mantıki tasavvurumu yandır rojnatıran. Şuna kadar sana kuzetim. Hayatta bir kanakadır kimgedir kırıp, kimidir kuzetip, o adam menge okumasa ben kuzetediğim insan olmasın. Bilmem, şimdi belki maya şuna kadar mı? Endi kuzatuvlarimga qaraganda, misol uchun lentada turli xil narsalar chiqadi. O'zbeklarda nima trendda ko'proq janjal. To'g'rimi ko'rasizlar? Kimdir kimgadir atvet qaytaradi, kimdir kimdir sukadi va hokazo. Shunaqa narsalarga aralashadi. Juda ham ko'p promotor, eng qizig'i tagiga kirsangiz, mingta kommentariyani 999 ta sukib yozgan, lekin hamma o'sha kommentatorlar o'sha kanalda o'tiradi, o'sha kanalni kuzatadi. Ну, kuzatishadi, o'tirishadi. Bu narsani hayotga olib keladigan bo'lsak, boya men aytdim. Qarayli, juda ham bir ajoyib parallel ketyapti-da bag'da. O'xshata olsanglar, fikrla olsanglar hozir shu narsani bitta ajoyib haqiqat ochiladi sizlar uchun. Qarayli. Demak, yurishni bilmasak, gapirishni bilmasak, bu boshda aytganimdekki, bu сразу ko'zga tashlanadi. Lekin fikrlashni bilmasak, bu ko'zga tashlanishi qiyin. Har holda qolganligi tashlanishi mumkin. Aynan shu fikrlashda sal nuqsoni bor inson yoki umuman Bursak sengeres natural fikirlediğin insan, ozun ozu şuna kadar sonunu topamaydı. Yende, şu cahin islap kolu, harayla, bu cahin koru muydu kozge? Yende iki de halatı tasar kolu, internet deyi halat mıla, hayat deyi halat. Tasar kolu, bitti, restoran sizge yok mevdi. Her sefer kirasızda, ulan ustavi bu içe, bir dibilski abslujmini, misal çün tam, Çek edigen adamların zalı bilen, prostatak çekmeydigen insanların zalı bitti joydi. Okat sekin pişedi, soğuk ap gelişedi. Ofisantları grubi. Keldiz yokmadı sizge. King sefer yani keldiz yani yokmadı sizge. Her sefer kelor yapsızdı, her sefer cancel kelor yapsızdı. Bir yıldan beri her sefer kel yapsız. Kelişte alındı, burada ağa nizem şu tıkabar yapsızdı. Yuranı bitti tufte joy var azıcık. Karaçı korasam, hepsi tufte edip okur yapsızdı. Sokşi yapsızla bilen. Chetdan kuzatgan odam siz debil yo jinni deb o'ylash mumkin. Lekin kanallarga obuna bo'lishdi, bu narsa ko'zga tashlanmaydi. Bu ham o'zi asli debilizm. Sizga yoqqan kanalda o'tirish o'zi debilizm haqiqiy. Boshqa hech qanaqa tushuncha yo'q. Odam nima deydi bir Men bilmadim endi, to'g'risi. Bu men uchun bu katta zagatka. Men bitta bera olmaydigan javoblardan bittasi shu. Şu savolga men javob topamasam kerak. Chunki o'zimning ichimdan kechmaydi bu narsa. Men misol uchun tam bir kishi yoqmasa, prosta kuzatmayman, bo'ldi. Menga qiziq ham yo'q. Odam bilan nima bo'ldi, nima ahvolga tushdi, kim nima qilyapti, oxirgi oqqizi. Lekin odamni kuzatar ekan. Juda ko'p insonni yoqtirmagan insonlarni kuzatadi. Juda ko'p insonni yoqtirmagan insonlarni akkauntlariga podpisatsiya qilib olgan, o'tirishadi, qarashadi, kuzatishadi, nima kuzatishadi, tam не знаю. Bu bir, ikki. İkinci momentni oladigan bo'lsak, qaranglar. Daniel Kahneman degan inson bor. Men bu narsani adashmasam, Superman o'zida ham aytib o'tgan edim. Ну, qisman tegizib. Black Cube'da sal chuqurroq ko'rib chiqqanman, lekin u inson Nobel mukofotini olgan. Iqtisoddan olgan Nobel mukofotini. Neyromarketing otasi hisoblanadi. Neyromarketolog hisoblanadi u. 2004-yilda olgan mukofotni, yo 9 yo 4 edi. Har holda bitta ajoyib tadqiqot o'tkazgan. Insonning miyasida ikkita tizim bo'lar ekan. Fikrlash tizimi. Birinchisi tez tizim. Ko'pincha xato qiladi, lekin tezda ishlaydi. Ikkinchi tizim bu sekin bo'ladi. No, u mantiqiy tizim. Men misol qilib keltiraman. Aliga borku, birinchi hayvon kelgan mevani aytsa, olma aytsa, o'sha tez tizim ishlaydi. Yoki aliga naqa masala bor, bilsangiz. Tam beisbol bita bilan toppa narxi 110 dollar. Beisbol bita bilan toppa narxi 110 dollar ekan. Beisbol bita topdan 100 dollarga qimmat. Toppa narxi nech pul desangiz, 90% odam 10 dollar deydi сразу. Lekin 10 dollar emas. O'zingiz uchun keyin ko'rib chiqing yana bir marta. Beisbol bita bilan toppa narxi 110 dollar. Beisbol bita topdan 100 dollarga qimmat, toppa narxi nech pul?
Başta ham 10 dolar da öyleydi. Bu hata. Üçüncü sınıf meselesi var aslında. Şu cihazı hem katta adamlar hata kalışadı. Bu da şu narsı tez fikirleşi sistemi nasıl soplandı. Yani bizim yanımızda sıraz cevap da yok. Bir kişi siz yol izi kısıp oldu mu? Sıraz bu yaman odan balabatlar tam. Siz hiç kaç oynamayız mı? Bir bırak şu oyle yaptı maşinası diyor ki tam. Yani bir narsı sadır bol yaptı yok ki sizi prosto görmeye koyun. Oh, oyle için çünkü enerji gitti. Oyle cerevende ikinci tizim işliydi. Bu tizim enerji sarf ediyor. Biz ki yok muydu oylaş? Oylaş, fikirlaş, bir nesan, razbar kılaş. Şunun için tez de fikirle boya kalsaydı. Sal çukura oylamasaydı. Sal enerjiyi sarflamasaydı. Bir de hulası ekesi tez ra. Hiç kanaka mantıqı bulsa ya, mantıqı bulsa ya farkı. Prosta biz ki yok yaptı bu narsı. Çünkü bizde hiç kanaka enerji ketme yaptı. Şu. Şunu hisobiga multi thinking degan tushuncha bor. Bilsangiz, pokoleniyalar nazariyasi bor. Millennialni, tam Z pokoleniya hokazo. Hozir kun kelib odamlar baribir ham sal boshqacha, chem tam. Bir 50 yil oldingi insonlarni oladigan bo'lsa, hatto men u paytda yashamaganman, lekin hozir ko'rib turgan hamma narsangiz deyarli shu insonlarga tegishli. Elektrichество, internet va hokazo. Shu davrdagi insonlar qoldirib ketgan bu narsa. Şu davrdagi insonlarning mehnat orqali bo'lgan bu narsa. Hozirgi davr insonlari keyingi nima qoldiroqlar ekan? Borgan sari fikrlashimiz soyozlashsa, borgan sari videolar qisqarsa, ertendan yana qanaqalar platforma chiqib 5 sekundli videolar bo'lsa, men bu narsaga qarab qo'yman. Deb qarab bo'lsa ham 300 millionta prosmotr turib ketyapti. Ilgari unaqa emas edi. Ilgarigi davrlar yaxshi edi demoqchi emasman. Yo'q, hozir imkoniyatlar ko'p, internet va hokazo. Men vobshe shukr qilaman, shu men mana shunaqa zo'r davrda tug'ilganim. No, baribir ham nimadir o'zgartirish kerak-da. Eng qizig'i, ba'zi internet yo boshqa narsani ayblash juda ham katta xato, ba'zi o'zini ummoganda menimcha tarbiyaviy momentlar, fikrlash jarayonlarini yana qaytadan ko'rib chiqish kerak. Çünkü raz bola da yok mu bu narsa demek otağına da yok bu gün kaçandır. Raz adam kırıp durup bitti ama notanışı, su kişi yok ki dünya karışını soru ostaya koyuşu ki haddiyeti yaptı mı demek uyu diyem o düşünürse bu gün yok ki kattadır korgen diye kollas kanal. Ne oldu ki ipiragi? Şunun için ben öyle ama uca bittik citatı da koydum en kızı manik yapamaz kopa. Tam Gary Haldane gapini qo'ydim. Ha, to'g'ri, lekin men ko'pi bilan solidarimman. Men shu gapga qo'shilaman. Nimaga qo'shilishim men jonli efir alohida qilib beraman ham dedim sizga. Chunki bu chuqur narsa. Birinchi ko'rinishdan haqiqatga o'xshamaydi. Lekin razbor qilganimdan keyin men sizlarga to'chni aytishim mumkin. 99% ingiz sal o'ylab ko'rsangiz, uje aha deysizlar. Mana gap qatta. Gap aynan shu yerda. İyi, adamla kırıttı, takide gibi senenin okumiydi. Ta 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 ta. Ketti. En kızıgı, mangi farkı yok. Bir kişinin fikri o. Man, çünkü bana hakkım yok. Çünkü fikrini kısa başka bir sıkılıp. Prosta account kırı buluşunu alamıyım. Kanaka man oda. Bol uğruş bir yeti yaptı birbirine. Sokana bir ozi yaptı. Kaysdır. Fahmi keltala, alginaqa kommentlarga uni kirib tam ayol kishi o'qiydi. Mo'jim bit ma'lum bir qandoshim o'qar mana akkauntga kirib. O'sha gaplar turib tushdi. Endi bunaqa odamlarni men kishi сразу chorniga tiqaman. Baribir-da. Shunga bir nima deydi? Sabr degan narsa bor, bekorga aytilmagan, bizga xos bo'lish kerak. Nimagadir xos emas. Bo'lish kerak lekin. Bizde bo'lish kerak. Dünyada hiç kimde sabır degan narsa bo'lmasa ham, Amerika'da bo'lmasa ham, Japonya'da mı başka joyda bo'lmasa ham, bizde bo'lish kerak bo'lgan bitta katta bitta omillardan bittasi. Lekin borgan sari bizde qolmayapti. Qatlada dur, men shu narsani ko'rib kelyapman. Chunki borib kelyapman qatkadir. I hayron bo'lib qaytib kelyapman har safar. Mana bu narsa shokka solyapti. Nima uchun aynan biz jamiyatda bu narsa yo'q? Agar bo'lganda qaniydi. To'g'risal og'ir bosiqro fikrlashga shoshilmaydiganro sal nima deydi? Tilga o'tkirmasro, yana shunaqa bo'lsa yaxshiroq bo'larmidi-ekan. Endi albatta hammaning o'ziga yarasha aybi bor. Man aytadigan любой gap, mani fikrim
noto'g'ri ham bo'lishi mumkin. Absolutni bu narsani men tan olaman 100%. Chunki men ham insonman. Mandan million marta aqlli insonlar ham adashgan. Men kimman ularni oldida? Hech qachon adashmayman degani. Bu tabii, lekin har holda shu narsani men o'zim haqimda tushunib turaman, bilib turaman, shu da har birta gapim xato ham bo'lishi mumkin. Yana qaytadan o'ylab ko'rishim kerak. 7 o'lcha bir kesi bekor aytilmagan. 7 o'yla bir gapir yoki hozirgi kunga taqqoslaydigan bo'lsak, 7 o'yla bir marta komment yoz degan gap sal to'g'riroq bo'lar edi menimcha. Tak. Ziyo san bilan gaplashdik-ku. Tak. Storiesda javob bergan savollar ham turibdi aldi, men undan tekkanim yo'q, qaranglar. Default kitob bo'yicha treningingiz qachon bo'ldi? Default kitobi hammaga yetib borsin. Adenle har bir kişiye biz jo'natib o'tirmaymiz, hammaga optim berib olamiz. Default kitobiga qo'shimcha trening. Obshi default sistemasi haqida kod rushing trening emas. Ko'rsanglar, mana kitobda boshida ham bor bu narsa, bir-biriga bog'liq. Trening emas, kurs. O'zasini olganda mana. Artga yozib qo'yganman. Bor bu narsa. Shunda o'tasizlar, ko'rasizlar. Kitob ichidagi narsa uchun kuchaytiruvchi hisoblanadi. U kichkina kurs, mini kurs, kuchaytiruvchi deganda nima nazarda tutyapman? Prosta kitob effektini kuchaytirib berish uchun. Yana bitta ikkita momentlarni ko'p tug'iladigan savollarga javob berganman xolos u yerda. Так что hozircha kitob olganlar o'qib turinglar. Так, assalomu alaykum. Supermen kurslar offline o'tish qachondan rejalashtiryapsiz? Hali hozircha rejalashtirganim yo'q. Offline Supermen ham o'tmasam kerak. Menimcha endi xudo biladi, men keyingi yildan o'tib qolish mumkin. Bu yil pока что ниха план yo'q. Offline Supermenga plan yo'q. Nima deydi? To'g'risi bilmadim. Bu egoistlikka o'xshab ketishi mumkin. O'z odamlarni o'rgatgim kelmayapti. Eslab qolish. To'g'risi. Haligim ayniqsa offlayn jarayonda Supermen treningi, u yanvarda o'tkazgan offlayn trening juda ham katta daromad keltirganiga qaramasdan, menga o'ta yoqmagan treninglardan bittasi bo'ldi. Hammaga yoqqan eng qizig'i, mendan boshqa menga yoqmagan sababi jarayon noto'g'ri bo'ldi. Noto'g'ri odamlar bilan qilganman bu narsani. Komandamda u paytdagi komandamda shu kerakmas insonlar ko'p bo'lgan, xatolar ko'p bo'lgan, apparaturalar uchib qolish ko'p bo'lgan. Qiynalganman o'zim. Trener sahnada turishdan boshqa hech narsa ish qilmaslik kerak. Jarayonni boshqaruvchi, boshqa narsa qiluvchi inson kerak bo'ladi. Hozirgi kun kelib, men hech qanaqa offline trening tashkillashtirish niyatim yo'q. Hech qanaqa unaqa niyatimiz yo'q. Tinchgina mana shu xudo xolos shu 21-yilni kutib olib, keyin 21-yildan birorta rejalarni amalga oshirmoqchi bo'lib turibman. Hozircha tinchlik oboratlarni pasaytirdik, xudoga shukr. Hamma kitoblarni jo'natib yubordik. Hali yetib bormasligini hayot telefonda o'zi hal qilib turibdi. Kimgadir bormagan, kimdir telefon noto'g'ri yozib qo'ygan, kimdir voy ko'chib ketib qoldim boshqa joyga deyapti. Voy har xil men aligina qila kitobimni yo sotmayman, yo bilmadim, yo boshqa birorta tizim qilib qo'yaman. To'g'risi, bu yoki faqat vizitka sifatida ishlataman xolos. Birorta joyga qatgadir borsam, yo o'zim offline treningimni sotsam kerak. Bu kitob keltirgan pulga bitta gap aytaman, 5000 pul keltirgan bo'lsa, hozirgacha mana shu kitob savdosi tam no plus minus undan ko'proq bo'lsa, 50 minglik mehnat qildik bu kitobga bor-ku. Men o'zi aliginaqa уже всё, нет, не надо было, to'g'risi, men o'zimcha preselling qilsam, men o'zi tezlashib ketaman, без пред. Haqiqatan ham lekin shunaqa. Agar preselling bo'lmaganda, men bu kitobni o'y bahor boshda yozardim. Так. MLM Empire haqida nima deya olasiz? Hech narsa deya olmayman, nimaligini bilmayman hatto. Dasturlash va hokazolar haqida javob berdim. Voy, kecha hozir bir minut.
Так, ассаламу алейкум, яхшимиз, Ўзбекистон чемпионати қачон бўлади? Ва алейкум ассалом. Билмадим. Тўғриси билмадим. Кейинги йилга қисай керак битта Ўзбекистон чемпионати. Ҳозир тўғрисини айтаман, ман қанақа бир ажойиб тўйилмасин, мнемоникага уже унчалик қизиқиш қолмаяпти борган сари. Чунки ман илгари, мана қаранглар, одам энди ўзини дунё қарашини битта гап бор, ажойиб. Faqatgina o'lgan inson bilan ahmoq o'zini fikrini o'zgartirmaydi degan gap bor. Ya'ni insonni bekorom fikrlash jarayoni o'zgarib boradi-da. Hayotda tam nimadir ko'rasiz, nimadir o'qiysiz, kimdir sizga ta'sir o'tkazadi. Fikrlash jarayoni sekin-sekin aylanma harakatga tushadi. Bugun misol uchun men bu narsani to'g'ri deb o'ylagan bo'lsangiz, ertaga siz shu narsani noto'g'ri deb o'ylab qolishingiz mumkin. Bu normal holat. Mnemonika fundamental holatda o'ylagan edim men. Boshida shu yo'lim boshda mnemonikani fanataman, hozir ham juda ham yaxshi ko'raman. Mnemonikani hamma narsa shu narsa uchundi. Men ilgari shu yo'limni boshiga qaytadigan bo'lsak, hech qachon o'ylamaganman shu tomon mnemonika orqali kimgadir o'rgatish orqali men pul topaman. Niyat bu xayoli bir chekkasidan yo'q. O'sha paytda ham tadbirkorlik qilish niyat bor edi. O'sha paytda ham tam do'konni ochib bir narsalar qilib yurgan edik. Частный maktab ochmoqchi edim. Men shunga maktabga ishga kirdim, jarayonni o'rganish uchun. Keyin pitseriya ochmoqchi edim men. Даже bitta Farg'onali tanishim bilan shu pitseriyasi bor odam bilan borib hunar o'rganish, boshqa narsani shu gaplashib qo'ygan joyim edi. Keyin Toshkentga ketdim, aqd ishladim va hokazo va hokazo bo'lib shunaqa jarayonga tushib ketib qoldim. Endi O'zbekiston chempionati o'tkazish borasida hozir uje nima deydi? O'tkazish kerak, tozalash kerak, lekin u inson bammas bu menimcha. Men birinchi chempionatda o'tkazib berishim mumkin. Lekin men bu bayrog'i dalish davomiga ko'tarib keta olmayman. Chunki men uje hayotiy yo'nalishim keskin darajada o'zgarib ketdi. O'zimga, o'zim o'rnimga qoldiradigan odamman topishim kerakmikan yoki boshqa birotda odam bo'lish kerakmikan? Federatsiya haqida gapiraman. Endi yurg'izish uchun o'zbek bog'liq bo'lsam kerak federatsiya bilan dalishi, lekin уже чтоб uni yurg'izib faqatgina mnemonika deb yashash это уже menga как бы не для меня. Men o'zim shug'ullanib, o'zim jahon chempionatiga borish ham niyatim bor qachondir. Qachonligini lekin hozircha bilmayman. Поэтому nima deydi? Вот так вот. Lekin keyingi yilga plan bor, men haliginaqa ham topdim. Hozir aytaman sizlarga. Sponsorskiy vznos ham topgan edim. Undan tashqari даже davlat byudjetidan ham bitta intellektual uz degan proyekt ichiga mnemonikani qo'shib, shu maydan apreldan aniqana boshlashimiz kerak edi. Отборочный турларни. Endi ko'rdinglar, karantin bo'ldi, kutilmagan holat. Chorni lebit bo'lib qoldi. Shuni hisobga hech narsa bo'la olmadi. A так shu. Xudo biladi endi ko'ramiz qani yashaylik ozgina. Так, dasturlash borasida javob berdim. 17 yoshli inson shart uni ali qildim. Unga ham javob berdim. Jozli 100% nog'at haqida gapirdim. Bu haqida alohida jonli efir qilamiz. Gary Haldane degan inson bor edi. Haldane bo'lishi mumkin. Shu nomida talaffuzda adashgan bo'lishi mumkin. U так, SMS rasilka yo'q. Email rasilkani birinchi bo'lib ishlatish boshlagan insonlardan bittasi. Marketingga juda ham ko'p yangiliklar qo'shgan amerikalik odam. Nyu-Yorkga pregradida bitta conference hallida treningni o'tadigan inson bo'lgan, marketolog bo'lgan. Juda ham qimmat treningni o'tar edi. O'ta ko'p hissa qo'shgan umuman olganda biznesga. Shu AQShda asosan bilasizlar, ko'p yangiliklar biznes yangiliklar AQShdan chiqadi. Headlinerlardan bittasi bo'lgan, asosiy insonlardan bittasi bo'lgan shu yo'nalishda. Bu insonni gaplari xuddi shunaqa bo'lgan. Mijoz haq bo'lsa, agar mijoz 100% haqida bo'ladigan bo'lsa, kompaniya gullab yashnamaydi, yaxshi produkt, yaxshi sifatli narsa chiqara olmaydi degan gapni oldiga surgan. U payt uchun juda ham bir g'alati tuyulgan. Hozirgi paytda Amerikada bu juda ham oddiy gap. Birinchi ko'rinishdan qiziq unaqa tuyulmaydi. Yana bir marta aytaman, alohida jonli efir bu narsa qilamiz. Qarshilik ko'rsatadi qanaqadir shu gapga, hammani mantiqi. Lekin tagida bitta dahshat ma'no bor. Это однозначно. Chunki men o'zimni Gary Haldane'ni aqlli deb bilmayman.
Bu gapishtganda ma'qullaganman. Shundaqa aqlli inson bekordan bekor gapirmagan bo'lsa kerak. Uxti servis degan kitobni o'qidim keyin. Gari Holden haligina qalanni hayotini o'rganib chiqdim. Nike ga o'xshagan kompaniyalar, katta-katta keyin yana Zappos ga o'xshagan kompaniyalarni klient mijozga orientatsiya olishini, klient orientirment deyishadi bu narsani. Shu ustavlarni qanday ishlash jarayonini ko'rib chiqdim va tushundimki, shu bu gap haqiqatan ham haqiqat. Ya'ni izlanish orqasidan men shu fikrga keldim. Shuning uchun o'zimni ham yo'q qo'ydim. И вот как-нибудь, Xudo xolasa, biz alohida shu men shu gap biroz bor qilamiz. Menimcha o'zingiz uchun juda ham ko'p yangiliklar ochib olasizlar. Kitob sotib olsak qayerdan bo'ladi? Yo'q, iloji yo'q. Psixologiya bo'yicha treninglarni qanday qaraysiz, bu foydalimi? Bilmadim. Psixologiyaga men yoqtirmayman psixologiyani. Psixologlarni ham yoqtirmayman, to'g'risi. Nimaga? Degan savolga javob bera qoling. Men konkretni bironsa beradigan insonlar yo'q. Konkretni mana shuni bersa-yu, yo nima, yo pulda, yo raqamda, yo statistikada. Yobrotda qanaqadir kattalikda, yobrotda kichiklikda, nimadardir ifodalanishi kerak natija oxir oqibat. Agar natija ifoda bermaydigan bo'lsa, bu menimcha oddiy suv. Haligi tuzlanmagan ovqatga o'xshagan, pressning bitta foydasi yo'q narsaga o'xshab tuyuladi. Endi menga shunaqa tuyuladi. Men shunga psixologik treninglar va hokazo turli xil sekret, mikretlar, balobatlarni ko'rmayman. Prosto yoqmaydi menga. Konkretni odamlar yoqadi. Misol uchun Russell Branson. 1000 dollar pul oldi, ClickFunnels'dan 100 millionga chop chiqdi. Tamam. 4200 barobarga oshgan kompaniyaning ulushi. Tushunyapsizlarmi gap nima haqida ketyapti? 1 soatda passiv dohodni o'zi 15 000 dollardan baland. Qanday raqamlar? 56 ta shogirdni million dollar rubejdan o'tdi 1 yil ichida. Dan Lok millioner uni shogirdi. Anthony Morrison yiliga 100 million dollar pul topadi degan inson. Russell Branson'ın şogirdi. Dan Henry o'tgan yili, yo'q, to'xtaylik, uzr. Karantin paytida, iyulida Dan Henry'ni aligina qasiga kirib ko'rsanglar, bularning Instagramiga 1 million day bo'lgan, bir kunda 1 million dollar pul topdi. 30 32 33 yoshga kirgan odam. Jaydam qarib ketganmasdi. Tushunyapsizlarmi gap nima haqida? Ya'ni konkretni rezultatlar bor. Konkretni inson bor, konkretni pulda foydalanadigan narsani qilyapti. Haqiqatan ham ishlaydigan, ish beradigan, даже Jordan Belfort ham Dan Henry'dan o'rganadi. Dan Henry bo'lsa Russell Brunson'ni shogird. Tony Robbins treninglar narsasida olamida eng katta yulduz, eng katta pulni topadigan insonlardan bittasi. Shaxsiy treningi siz bilan yakka-yakka ishlashi 1 million dollar turadi. Siz tasavvur qiling, shu inson ham o'zini treninglarini, o'zini kitoblarini Russell Brunsonga topshiradi sotish uchun. Vot gap qatdi. Qanaqadir psixolog menga kelib olib, voy tam o'zingga ishon balobatlar, sen fikrini tozalasang ta pul o'zi tortilib ketadi. Yo'q. Men mehnatga ishonaman. Lyuboy tomondan bu narsani ifodalasa bo'ladi. Voy lyuboy tomondan, qaysi tomondan qaramasangiz ham, odamlar ming tanogan tanomagani bilan maqsadli, aqliy, rejalashtirilgan, chiroyli mehnatga hech narsa yetmaydi. Inson mehnat uchun-ku. Nima qilaylik boshqa yani? Yotaylikmi? Hamma narsa harakatda. Harakatda barakat. Hamma tomonlama, hayotiy tomonlama, diniy tomonlama, lyuboy tomonlama mehnat. Mehnat tagi. Sen harakat qilasan, senga nimadir beriladi. Prosta tak, uzr o'zidan o'zi bo'lib qolmaydi hech narsa. Вот такие люди мне нравятся. Гари Вайнерчук, yiliga 60 million dollar topadigan inson. Yiliga 60 million dollar Вайнер Медиани boshlig'i. Voy, 1 yilda bor-ku, janoblar, 1 yilda bir 4-5 kun dam oladigan insonda u. Mashinaga o'xshab ishlaydi. Kechqurun 2 da yotadi, ertalab 7 da turadi. Shuncha puli bor odam. Lyuboy tanishingizga o'sha pulni bering, Dubayda yotardi damdan-damdan plyajda. Kokteylni ichib. Lekin ular ishlaydi. Вот такие люди мне нравятся. Eng hurmat qiladigan insonlar mana shu insonlar bo'ladi. Prosta odamlar mehnat deganda g'isht tashish va hokazolarni ko'radi, yo'q. Shart emas. Men buni yozishim juda ham og'ir bo'ldi. Men 2 oy strokida ishlaganim yaxshi edi. Chem buni yozgunimcha bor-ku, tom ketib qoladi. Xuddi shunga o'xshagan emas. Shuning uchun psixologiya bo'yicha treninglar men uchun emas. Sal konkretno.
Buni ma'nosini bilmadim, lekin menga yoqdi. To'y qachon endi ustoz? Xudo xolis kengil. Davronniki kitobingizni qayerdan sotib olsak bo'ladi? Yo, hozircha sotib olsangiz bo'lmaydi. Sizdan olganingiz supermiyani xuddi sizning tematikangiz bo'yicha o'tsak bo'ladimi? Ha, bo'ladi. Bu narsani hech qanaqasiga mana treninglarda bitta ajoyib narsa bor. Bu haqiqatdan ham ajoyib narsa. Marketing, bozor, ish narsaga to'g'ri kelmaydigan narsa. Bu irratsional narsa. Shunaqa narsani irratsional narsa deydi. Qaranglar, irratsional narsa nima degani? Bir qarashdan noto'g'ri tuyulgani, lekin 100% aynan haqiqat bo'lgan gaplarni irratsional gaplar deydi. Yoki bir qarashdan to'g'ri-yu, misol uchun bir qarashdan aqlli odam, lekin vobshe noto'g'ri ish qilyapti. O'zi bilib turib qilyapti. Bu ham irratsional harakat deyiladi bu narsani. Ya'ni irratsional. Endi qaranglar, mana shu joyda bitta ajoyib narsa bor. Ko'pchilik o'ylaydiki, agar deydi Davron akani treninglarini yoki umuman любой trener treningini olib turib, tekinga ko'chaga olib chiqib tarqatadigan bo'lsangiz, u trenerlarning oldiga odamlar kelmaydi, pul to'lamaydi dedi. Hech qachon unaqa bo'lmagan. Statistika bo'yicha odamlar yana ham ko'proq kelishni boshlaydi. Bu slif deyiladi. Andrey Nikolaevich Parabellumni deyarli hamma treninglari общий доступda treninglarni qora bozori ham bor-da. Sotib olsangiz bo'ladi. 5000 deysizmi? Tam rubl, rubl haqida gap ketyapti. 5000 rublga tam atigi 100 dollarga sotib olasiz. 3000 dollar kursi narxi. 3000 dan qimmatda. Lekin 100 dollarga topsa bo'ladi. Lekin yildan yilga odamlar kamayapti deb o'ylaysizmi? Yo'q. 3 yil oldin yiliga 5 million topar edi Andrey Parabellum. Hozir 10 million topyapti. Karantin bo'ldi mana bu yil. Yoz oxirigacha 10 milliondan o'tdi shu marja. Ya'ni bu yil o'sha o'zining rekordlarini ham ko'proq pul topadi. Haqdan kelsa, ves kurslar tarqayotibdi. Lekin bari odamlar shuni oldiga boraverganda, nabir o'sha tarqagan kursni insonlar reklama qilib beradi. Prosta atsef auditoriya bo'ladi. Shuning uchun xuddi shunaqa tematika qilib sotadigan bo'lsangiz, пожалуйста, men klient ko'paytirib berasizlar oldi. Ba'zi ish narsa qilmaydi. To есть bir-birini rizqini yeyolmaydi odamlar. Mana shu joyda 100% ko'rinadi bu narsa. Hech qachon mani produktimni olib, biror kishi mandakka foyda qila olmaydi. Chunki men первоисточникman. Baribir shundan o'rgangan odamman. Даже undan o'qib olib ham men oldim kelganlar nechta bo'ldi. Supermiyani slividan ko'rib turib, uni o'qib olgandan keyin kelib turib menga qo'shilgan insonlar ham bo'ldi. Bunaqalar juda ham ko'p bo'ldi. Так. Kitob sotib olish yo'q, kitob sotib olishlar yo'q. Black Cube'ni offlayn ham bo'ladimi? Black Cube, da, yes, offlayn bo'ladi. Men umuman olganda Black Cube o'zimni karyeramdagi apofeoz deb hisoblayman. Apofeoz nima degani? Kulminatsiya. Menimcha men topdim nima bilan shug'ullanmoqchiman. Shaxsiy effektivlik asos. Любой narsaga. Mnemonikadan ko'rsatasizmi, ingliz tili deysizmi, farqi yo'q. Agar siz o'zingiz shaxsiy effektivligi sozlamagan bo'lsangiz, hamma narsa noeffektiv bo'ladi. Dangasalik bosadi, hech narsa qila olmaysiz. Shuning uchun по-любому любой treningdan oldin turadigan narsa mana shu. Shuning uchun ham birinchi o'rinda shu Black Cube birinchi off onlinega olib chiqib jarayonda o'zim ham hozir juda ham ko'p yangiliklar o'rganyapman. O'zim ko'zim hammasini qo'llayman. И дальше уже Худо холоса офлайн тренинглерни ҳам қиламиз. Black Cube'ning қизиқ бизда корпоративный тренинг бор. Корпоративный тренинг бор. Битта компания уже заказ қилган. 7-ноябрга договор договор сўрашди. Ҳали жўнатганимиз йўқ лекин. Озгина аломатса қиламиз. Ҳисоблана qayerdan sotib olishadi? Hozir sotib olish olmaysiz. Ular уже давно olgan. Так, assalomu alaykum. Kreativ haqida jonli efir qilib berasizmi? 10 mingdan o'tishimiz bilan сразу kreativ haqida jonli efir. Men bu narsani postda bitta qaysidir postimda aytdim pastda. Konsentratsiya borasida super web degan bitta akkaunt bor Instagramda. Ochiqmi yopiqligini bilmayman men qiziq. O'sha yerda konsentratsiya darslari bor. Kirib ko'rsanglar bo'ladi. Uyan bepul. Yapon tilini o'rganmoqchiman, qiyin. Yo, hozir til o'rgatmayman, xafa bo'lmaysizlar, xafa bo'lmaysizlar, til o'rgatmayman. Juda ham ko'p tushuntirishim kerak bo'ladi.
Tak, undan spiker darajasiga chiqish uchun qaysi trening sotib olish kerak va shu haqida maslahatingiz. Spiker darajasiga, agar spiker bo'lsangiz, TT-ga qatnashmabsiz-da. Qaysi spikerstva haqida? Bu bir. Ikkinchidan, Radislav Ganda past treninglari bo'lsa kerak. Agar trening bilan shug'ullanmoqchi bo'lsangiz, men SNG bo'yicha Andrey Parabellumni yaxshi hech kim o'rgata olmaydi. Men chunki solishtira olaman, men o'zim mendan kimdirki so'radi, men treningda qatnashasmi o'zim? Da, men to'xtamasdan o'qiyman treningni. Hozir mana ikkita treningni o'qiyman. O'zim shu onlayn treningni de o'qiyman. O'qiyman. To'xtamasdan o'qiyman. U jarayoniy o'rganish bo'lmasa doim o'sish bo'lmaydi iloji. Superman kursini sotib olsak bo'ladimi? Tepadagi raqamga qo'ng'iroq qiling. Ajoyib savol. Qiladigan ishni sevish uchun nima qilish kerak? Prosta sevish kerak, boshqa bu majburlab bo'lmaydi menimcha odam o'zi. Qanaqa rekordlar o'rnatgansiz? Shtrix kod eslab qolish bo'yicha Rossiya rekordi 2018 yil 14 fevral kuni o'rnatgan. Первый канал. Так. Treyderlik harommi siz fikringiz? Men fikrim yo'q bu borada. Men treyderlikki ish jarayon tushunmayman. Harom halolligini qaranglar, mendan ko'pchilik so'raydi harom halol narsa haqida. Misol uchun marketing bor-ku, no? Tarmoqli marketing harommi halolmi deydi? Bilmadim. Haqiqatan men qanday bilishim mumkin bu narsani? Chunki treyderlik bilan shug'ullanmaganman, misol uchun. Info anaqa borasida nima deydi shu? Vay xudo o'zingga shukr. Tarmoqli marketing bilan shug'ullanib ko'rmaganman. Bilmadim, harom, halolligini bu narsani shu tam qorilar, imomlar bilsa kerak. Agar bilsa, shunday. Chunki treyderlik aynan harom halolligini bilish uchun treyderlik nimaligini bilish kerak. Ya'ni odam ko'rib, jarayonni ko'rgan bo'lishi kerak. Prosta tak bitta nazar bilan menimcha bu siz savolingizga javob bera olmaydi hech kim. Javob bersa ham juda ham yuzaki bo'lsa kerak bu jon. Mavzuyo. Nimaga sizga Black Swan kitobi juda yoqadi? Juda ham chuqur fikrlar, undan tashqari o'ta real fikrlar yozilgan. O'ta fikrlash jarayoni bu, men bilmadim. Haqiqatan ham shokka tushiradi insonni. Bunchalik aqlli insonlar borligini men xursand bo'lib ketaman. Menga juda ham men yoqtiraman chuqur fikrlar oladigan, mustaqil fikrlaydigan insonni. O'ta yoqadi menga shunaqa odamlar. Borku bir sразу hurmatim qozonadigan joyda. Shuning uchun yoqadi menga. Tak, bu haqida alohida jonli efir qilamiz yana. Gari Haldane haqida men sizlarga aytib beraman. Uni ideyasini sizlar tushunmaysizlar. Assalomu alaykum. Qaysi kursga o'kay? Tepadagi raqamga telefon qiling, hamma narsani aytib berishadi sizga. Mana profilim opisaniyasi shapkasida menejer raqam turibdi. Tak, Davron aka, kitobingiz o'quv markaziga borib olsa bo'ladi. Assalomu alaykum. Davron, kitob o'quv markaziga borib olsa ololmaganlar. Yo'q, o'quv markazida hech qanaqa kitob yo'q. Hamma kitoblar mana o'zimda, mana mana shu yerda mana. Hammasi shu yerda. Men bilan hech qatdan o'zib bo'lmaydi bu kitobni. Ko'ramiz qani noyabrdan biroq shug'ullanar kitob bilan. Shu komandada biroq chunki hayotda uj vaqti bo'lmaydi kitob sotishga. Men sotmayman. Men davnimdan hech narsa sotmay qo'yganman. O'zim ya'ni video saqlanib bo'ladi, xudo xolasi. Abonatsiz qancha? Abonatsiz nima qilasiz? Default qara, default kitobini video treningini ham tashlaysizmi? Bu savolga javob berdim boshida. Xulosam xulosa chiqarishga shoshilmaslik kerak. Da, lekin bu qiyin. Odam ichki kuchga ega bo'lishi kerak. To'xtachi deb o'zini nima deydi? Self control bo'lishi kerak. Kuchli odam o'zini boshqara olishi kerak. Bu hammaga ham emas bu narsa. Sразу xulosa keladi boshiga odamlarni ketdi. Gazni bosib tosh bo'ron qolishadi.
Ben bu savol bana kıyna yaptı uzun mu ya? Black Cube kaçan başlandı. Ta, hanımla canopla imkan kadar tez başlaşık hareket kılamız. Yeni boşadık. Kitapla bana keçe abet keçe oh hırgısı cönadı. Doğru şükür. Doğru şükür. Keldik. Yeni hayat bundan bir gün keçesi kılamayken. Keyin yo'lga chiqqanmiz kechqurun. Mana baqa keldik, hozir bag'da bankovskiy ishlar, bola battar, yo'q, hamma narsani qildik. Endi bo'shab, mana xudo xolasa Black Cube'ga qo'limiz tegadi. Chala chulpas chiqib yotgan edi hamma narsani, o'sha narsani просто bitta naqa keltirish kerak. Trening holatiga keltirish kerak. Bo'ldi, undan keyin уже qo'yamiz. O'zim ham mana o'z birinchi o'rinda nima deydi, o'zimga ham foyda ko'p, men tezroq qo'ysam bu narsani. Просто мен шаха бол yaptı da endi. Da xolis edite bir orientirovish ne etama. Tur kun bosa gene manim. Xudo biladi yani. Hop. Savollar ko'p. Assalomu alaykum. Kredit olib do'kon ochishga nima deysiz? Maslahat bering. Vaalaykum assalom. Nimaga aynan do'kon ochdingan savolni o'zingizga o'zingiz berib ko'ring. Mana bir paytlar odamlarning ko'ziga savdo bo'lsa zo'r. Vey, mana sizlarga tuyulishi mumkin biznes zo'r degani. Yo'q, vey. Juda bir zo'r joyi yo'q. Ishonaveringlar, men tam o'zim millioner darajasiga yetmagan bo'lsam ham, o'zi hozirdan уже bosim sezilyapti. Tem bo'lmay men million million pul topadigan yaqin tanishlarim bor. Juda plotni gaplashaman o'qi odamlar bilan. Bor bitta ikkita odam tanishib, gaplashib, yaxshi atnashib yuraman. O'ta qiyin hayoti. O'ta qiyin. Qiynalib ketgan odamlar bor-ku, tasavvur ham qilolmaysizlar. Shunaqa ish ko'pki, nafas olishga vaqt yo'q. U ana kinolarda xolos haligi, siz yotib qatta bunaqa emas biznesda, vey. Kotibdi haligi nervni bo'lib bor-ku, odam o'zi все уже yetib keladi sekin-sekin. U ishni qilish uchun uni o'ta yaxshi ko'rish kerak o'qish. U to'xtamasdan ishlashdi. Na dam oladi ular, na boshqa narsa qiladi. Faqat ishlaydi bechoralar. Faqat ishlaydi. U judayam kimgadir bu hayot to'g'ri kelmaydi. Kimgadir bu hayot to'g'ri kelmaydi. Misol uchun man sizlarga aytaman, ko'pchilik odam uchun tam oyiga 1000 dollar, 2000 dollar topib вот это нормально. Уже shunaqa yuraveraman, tam 1000 dollar, 2000 dollar topsam, man judayam ko'p og'aynilarim shuna deydi, Davron deydi. Tam 1000 2000 dollar atrofida pul topsa man bemalol yashayapti, manga undan ko'p kerak emas deydi. Endi ular bunaqa. Chunki u odamlar ular yomon emas, yaxshi emas, просто shunaqa ular. Dam olishadi yakshanba kuni. Tam qatkadir oilaviy borish yaxshi ko'rishadi. Man unaqa emasman. Manga qaynab turgan narsa kerak, tinchlik kerak emas xullas. Вот shu joyda aynan yaxshi ko'rgan ishimga tegishli bo'lsa, Valakita degan narsa bor, men o'ta yomon ko'raman Valakitani. Yomon ko'rgan ishimni qilishni demoqchiman, ya'ni ko'payib ketsa unaqa ishlar, lekin o'zim ishimga, treninglarga, kontent tuzishga, boshqa narsaga tegishli ish bo'lsa, men u 24 soat sutka 7 haftasiga ishlashga tayyorman. Eng qizig'i gap pulda emas, to'g'ri pul ko'p topasiz, ko'p ishlaysiz. Biz kasbda, lekin baribir ish jarayoni zo'rda. O'shanga ham Toshkent yoqadi menga. Men o'zim Namanganliman. Namanganga kelsam, men как будто o'ylab turgandek bo'laman. Haligi как будто nima deyli, o'yinda jonis ketadi, shunaqa jonim ketib turgandek tuyuladi. Tezroq qaytsam-da shu qaynoq mashinalar yurgan papa, mana shunaqa holatga tushsam-da, shu yerda yashasam, shu yerda ishlasam to'xtamasdan umuman dam olmasam. Вот mana shunaqa hayot men uchun yaxshi. Agar siz uchun shu narsa zo'r bo'lsa, oling kredit do'konni uchun. Lekin do'konni ochgandan keyin siz o'ylamaysiz, to ertaga уже Malibu'dan nima olasiz? Yo'q. Yo'q, ko'p holatda unaqa bo'lmaydi. Juda ko'p holatda unaqa bo'lmaydi. Juda ham ko'p holatda 20 tadan ham 19 tasodan unaqa bo'lmaydi. Siz do'kon ochib, siz ko'tarib joy yorib tashlaydigan inson bo'lmaysiz. Может быть 10 yil, 20 yil vaqtingiz ketib qolishi mumkin bu narsaga. Dahshat katta privilegiya kelguningizgacha. Shuncha o'ylab ko'ray, agar siz uchun do'konlar bo'lsa, nima uchun do'kon aynı? Menga savdo yoqadi, menga do'kon ochish yoqadi bo'lsa, da, pожалуйста, cho. Chunki даже Walmart haligi ham milliarder odam.
Bilasizlar, Walmart asoschisi birinchi do'kon ochgandan keyin 7 yildan keyin ikkinchisini ochdi. 7 yil vaqt ketdi. Shu u geniyu, biznes geni. 7 yil vaqt ketgan kishi do'kon. Ну, шүкүр так. Siz olni o'qituvchi bo'lgan degansiz, lekin o'zim nima, shu inson o'zgargan emasmi? Yo, bu inson o'zgargan emas. Insonning kasbi o'zgaradi, insonning dunyo qarashi o'zgaradi, insonning bilim darajasi o'zgaradi, insonning saviyasi o'zgaradi. Insonni deyarli любой qanaqadir jihatlar o'zgarishi mumkin, lekin xarakter o'zgarishiga men ishonmayman. Men ishonmayman. To'g'risi, mumkin shu gapni bekor qo'yganim yo'q. Men bu gapni fransuz filosofidan eshitganman, Fransua Larochefoucault degan. Keyin shu kimdir yozdi, adashmasam, naqantagida kommentga hadisda ham bor bu gap deyshdi. Bo'lishi mumkin, men eshitmagan ekanman hadisda borligini. Вот, то есть бекор yozilmagan da odam. Men odam o'zgarishiga ishona olmayman. Juda bir qiyin masala deb o'ylayman. Nimani hisobiga o'zgarishini ham men tushuna olmayman. Nima deydi aniga? Odam o'zgardi bilan odam uchib ketib qoldi men uchun bir xil narsa. Odam uchib Supermanga o'xshab uchib ketdi, vatta. Yana bir marta aytaman, xarakter o'zgarishi men uchun bu fantastika, dunyo qarashi o'zgarishi mumkin, ha, mumkin, bo'lishi mumkin, bilim darajasi va hokazo. Любой xarakter ustiga yotadigan narsa, lekin tubdan qiyin. Adashgan bo'lishi mumkin, qiziq. Hozir va noto'g'ri gapiribsan deb bag'dariy qilish shart emas. Default sistem kitobi qachon keladi? Jo'nab bo'lganmas, aka. Telefoningiz yo'q, o'tiring. Telefon qilishadi. Ta Black Cube janoblar. Hozircha hech qanaqa sotib ola olmaydi. Qanaqa trening debsiz? Aka, opisaniyani ko'rasiz, sayt ochilgandan keyin. Keyin qaror qiling, olishga olmaslik. Ta, vaqtimiz kam. Online kursini sotish uchun qanaqa sistemadan foydalanamiz? Webinar yoki zapusk? Bilmadim, hayot sotadi online kurslarni. Men daje aralashmayman ishiga. Men umuman hech qaysi bilan ishchiman ishiga aralashmaganman, hech qachon aralash niyatim ham yo'q. O'zlari qanday bilsa shunday qiladi. Oxirida keyin javob beradi natijaga. Natija yaxshi bo'lsa chotka. Agar o'xshata olmay qolgan bo'lsa ishdan sразу olib tashlayman. Men olib o'tirmayman befoyda odam. Men kerak emas. Ko'p xato qiladigan insonlar ham bitta ashibga. Bitta gapda bu ishda to'g'risida. Odamlar bizni mana bizni bitta mentalitetimizni katta xatosi deb o'ylayman bu narsani. Shaxsiyat bilan ishni aralashtirib tashlagan odamlar. Ya'ni bir kishi bir kishini ishdan olsa, men ishitmagan mashtab odam ishdan ketib bu odam bilan do'st qolgan. Как будто bir-biri bilan urushib, bittasi-bittasini yuziga oyoq qo'ygan. Ishingni qila olmayapsan odam, nima qilasan? Joy egalladi. Normalni kalishlab turgan inson o'zi ketdi. Men misol uchun nekompetentni bo'lsam, meni zararim tegyapti mi kompaniyaga, zo'r, men eplolmayman, hali menga bor ekan, tan olib ketar edim-da. Yoki tam uzr, men sizlardan slishka maqillayman, o'zimni kompaniya ochibsin, ani yorib tashlayman deb ketar edim. Nimadir sabab bo'lib ketar edi menga yoqmasa. Вот так bizda ham. Har bittasini ustiga turib olib aralashib, hayotga sotish o'rgatib, tam yana kimgadir nimandir o'rgatib, tam ziyoga montaj o'rgatib, yana kim bu narsa meni stilim emas. Men prosta oxirgi oqibatda bitta natijani talab qilaman. Natija kelsa keldi, kelmasa hech qanaqa surish-purishsiz prosta insonni ishdan olib tashlayman bo'ldi. Даже o'ylamayman ham bu inson haqida, даже chunki ish bor. Ertaga lekin ko'chada ko'rganimda, osh-poshda birga o'tirganimizda normalni gaplashib o'tiramiz, lekin o'zi birga ishlamaymiz. Chunki ishda u inson befoyda. U inson zo'r do'st bo'lishi mumkin. U inson tam yaqin bir qanaqadir bir og'ayningiz bo'lishi mumkin. U inson yaxshi inson bo'lishi mumkin, lekin ishda foyda bermasa, ishda olib o'tirmasligi kerak. Shuning uchun men bilmadim qanaqa qatta sotadi hayot meni ko'rsatadi. To'g'risi men bilmayman. Menga Facebookda reklamangiz bor ekan deyshtir. To'g'risini aytaman, Facebookga men 1 yil oldin kirganman oxirgi. Mani даже Facebook eski akkauntim ham hayotda. U o'zi yurg'izib, o'zi reklamalar qo'yib, o'zi bilganini qilib yuradi shu yerda. Rezultat bo'lyapti, bo'ldi, всё, menga boshqa hech narsa kerak emas.
Так, мотивация немеге бүгүн бар, эртеге жок дейишти. Яна ой, худду şu сабалы болуптур, яны кандай деген. Стористеги сабалы. Мотивация немеге бар бүгүн, эртеге жок. Ну мотивация чүнки ой, жаноплар өзүңөрүн хис тойгуларын эшитмеген эле жакшы. Жүдө эм жаман нерсе хис тойгу. Мен мисал кылып келтирем. Карайла, көчөдө кетепсиңер. Эртелептен суу ичмегенсиңер, көчө ысык болот, докон, хамасы жопак, короче. Чаңкап адам өлүп калат депти да, кыскасы. И бир докон келди. Доконго кирдиңиздер. Şu karasız Coca-Cola durup, ne muz diye kola da, ne dahşet de öyle mazakla içme ortasız da. Kota bir yarım litrelik baklaşken satı aldıyız, pülünü verdiyiz. Veri baştayız da, içtiyiz de, ilk şükültümden kem toydu adam, çankok basıldı. Kogan değil mi kılas? Afsulanas, öyle, şunca nasıl soğanman deyiz. Bir alik kak, aç kalıp, restoran kırsız, kop ne zekas kola, yarım ne yedim ediyor. Şunca okşagen arası da. Bağdayım bu yani istiyor uyuş koruyabilsin mi? Adaştır yaptı sizi bağda. Kop halat şunak. Kop halat da adam yok mesleği mümkün. Siz ge bu istiyor. Peki yakışı mı oluşmuk? Yok yakışı spesyalist mi oluşmuk? Ben hiç kaçan istiyor mu? Uçuruş hareket kılama. Bırak bu iş hareket kılama. Nafik kere emes narsa kop halat da. Umman kere emes narsa. Bu tam şahsi hayat kere buluşmuk. Kara oda natice kutmayın leken istiyor oda. Be natice bir narsa ola. Şunun için motivasyonu istiyorum. Bugün var. Yaraman deysiz. Ertege turup 10 milyon dolar tapaman deysiz. Ertelap tursayız. Ucun yok. Все. Tamam. İşleş kere. Deken alayım motivasyon yok. Ege istiyorum ki tabi yapıp kalıyorum. Siz hud dışına kadar yapıp kalıyorsun. Kafiyat bari işleyiz. Yoğulu git işlemeyiz. Hakkı profesyonel bu ise kafiyat bari mı yok mu? Pülü bari mı? Ağır yaptım buraca. Kesel mi? Nima böyle yaptı yok. İşi bitiradı. Hiç kanakı motivasyon, motivasyon, motivasyon şartmaz. Adamı kozun oldu. Fakat netice turadı. İşleş gereği tamam. İşleş yok muydu bazdı? İşleş ağır idi bazdı? İşleş kıyım bazdı? Bazdı kamu kılış gereği. Bazdı tam kanakları gapşiş gereği. Lakin kılış gereği de prostu. Kereği bulan, bana kılış gereği bulan haklayanmanın farkı da bir yerde. Motivasyon bu haklayanma. Mehnat bu kılış kere, tamam. Rast kere mi kere? Misal çün ben Toshkentda uy alışım kere mi? Kere, tamam. Eteli bir 100 bin topşım kere mi? Kengirge, ha kere bu oldu. Fısıyo, mange başka. Vay 100 bin topamam da uzun motivasyon kılışım şartı. Ben şu zadaç analımı koydum, erteyi borum bacarım okçuma. Mange yok adımı carayon, yok mıydı mı carayon, bana kızıktır mıydı? Şu, vajachka shuning uchun motivatsiyaga ishonolmaylar, u yolg'onchi u. Aldabpa. Yuraversizlar keyin. Kecha bor edi, bugun nima yo'q. Voh. Trend, erta uylansa yomonmi? Bilmadim. Bu savol bilan ham menga emas. Odam o'zi menimcha hal qilish kerak. Erta uylansa yomonmi? Bilmadim to'g'risi. Lekin ma esimda bor tam 22-23 yoshligimda, nu deydi 6 yil oldin uylantirib qo'yaman deganda, yo'q men kategorikki yo'q deganman. Yo'q deganman. Menga uzr deganman. Rahmat deganman. Men hali qiladigan ishim bor. Hozir men uylansam shuni sinib ketib qo'ya qolaman. Shunda men shu narsa menga shunaqa tuyulgan. Bo'ldi. И всё. И hozir mana endi xudo xolasa, endi xudo xolasa mana menimcha vaqti keldi. Так, ладно, уже вақтымыз ham qolmayapti. Xudo xolisa Gary Haldenning gap haqida, mijozlar haqida men bitta jonli efir qilib beraman. Men sizlarga to'g'ri ayta olaman, fikrlaringiz juda ham keskin o'zgaradi shu kundan keyin. Tushunasizlar, shu na samom deyli Apple, Google va hokazo kompaniyalar mijozlar nohaq degan deviz ostida ishlashadi hammasi deyarli. Shuning hisobiga ham juda ham katta sifatda ishlaydi. Misol qilib keltiraman o'sha joyda. Men prosta quruq gaplarni olmayman. Yillar, ismlar, odamlar va hokazo va hokazolar. Izohlab, xudo xolisa shu. Sog' bo'linglar, omon bo'linglar, ko'proq kitob o'qinglar, obязательно. Bugun biror foydali narsa mendan olgan bo'lsangiz, kimgadir borib shu narsani aytib beringlar, o'yam olsin. Paka-paka.